أشهد أن لا إله إلا الله شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Men bugun zikr qiladigan sahobaning nomi Hazrat Said ibn Zayddir. Hazrat Saidning otasining nomi Zayd ibn Amr, onasining nomi esa Fatima bint Baja edi. Bu sahoba Addi ibn Ka'b ibn Lu'ay qabilasidan bo'lgan. Hazrat Said ibn Zaydning kunyasi Abul Avar va ba'zilarga ko'ra Abu Saud deb qayd etiladi. Uning bo'yi uzun, bug'doy rang tusda, sochlari qalin bo'lgan. U Hazrat Umar ibn Xattobning amakivachchasi edi. Uning shajarasi 4-bobosi Nufailga borib Hazrat Umarga taqaladi. Shuningdek, 8-bobosi Ka'b ibn Layugga borib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga taqaladi. Hazrat Saidning singlisi Otika Hazrat Umarga turmushga chiqqan. Hazrat Umarning singlisi Fatima esa Hazrat Saidga turmushga chiqqan. Ana shu singlisi Hazrat Umarning islomni qabul qilishlariga sababchi ham bo'lgan. Hazrat Saidning otasi Zayd ibn Amr johiliya davrida yagona Xudoga ibodat qilar hamda Hazrat Ibrohimning dinini izlar edi. U kishi Hazrat Ibrohimning Robbisi mening Robbim va Hazrat Ibrohimning dini mening dinimdir deb aytardi. U davrda ham muvahhid, ya'ni yagona Xudoga sig'inuvchilar mavjud bo'lgan. Ba'zi yosh bolalar islomdan oldin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qaysi dinga ergashganlar va kimga ibodat qilar edilar deb savol berishadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan ziyoda muvahhid kishi yo'q edi. U zot sallallohu alayhi vasallam ham yagona Xudoga ibodat qilar edilar. Zayd ibn Amr har qanday fisq va fujur, hattoki mushriklar so'ygan go'shtdan ham o'zini yiroq tutar edi. Bir marta u Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan u zotga risolat kelishidan oldin uchrashgan. Uning tafsilotlari Buxoriyda quyidagicha qayd etiladi. Hazrat Abdullah ibn Umardan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Zayd ibn Amr ibn Nufayl bilan Bald nomli joyda uchrashdilar. Bu voqea Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga risolat kelishidan oldin yuz bergan. Balda Makkaning g'arbiy tomonidagi bir vodiyning nomi bo'lib, Makka Tamim yo'lida joylashgan.
Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldilarida dasturxon yozilganida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam biror narsa yemardilar. Zayd dedi: "Men ham sizlar butlar nomiga so'ygan go'shtdan yemayman. Men ham faqat Alloh taoloning nomi bilan so'yilgan narsalardan yeyman." Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ehtiyot bo'lib, Alloh taolodan boshqalarning nomiga so'yilgan bo'lishi mumkin deb yemayman dedilar. Shunda Zayd: "Meni ham Alloh taolodan boshqalarning nomiga so'yilgan narsalarni yemayman" dedi. Zayd ibn Amr mushriklarning qurbonliklarini yomon ko'rar edi. Yana qo'yni Alloh taolo yaratdi, uning uchun osmondan suv tushirdi, yerda maysa o'stirdi. Siz bo'lsangiz qo'yni Allohdan boshqaga atab so'yasizlar-a? derdi. Ya'ni u Allohdan boshqaning nomiga atab so'yilishni yomon ko'rar edi va uni katta gunoh deb hisoblardi. Zayd ibn Amr kufr hamda shirkdan nafratlanib, haqni izlagan uzoq mamlakatlarga ham safar qilgan. Uning shunday safari to'g'risida Buxoriyda quyidagicha rivoyat uchraydi. Hazrat ibn Umardan rivoyat qilinadi. Zayd ibn Amr ibn Nufayl Shom mamlakatiga din borasida izlagani bordi, toki unga ergashsin. Chunonchi u kishi bir yahudiy olim bilan uchrashib, undan uning dini to'g'risida so'radi. U yahudiy olimga: "O'z diningiz qanday? Aytib bering, shoyat men diningizni tutayin" dedi. U dedi: "Bizning dinimizga ergashmang. U buzilib ketgan. Aks holda siz ham Alloh taolo g'azabidan ulush olasiz." Zayd dedi: "Men Alloh taoloning g'azabidan qochmoqdaman. Mening Alloh taoloning noroziligiga bardosh berishga qurbim yetmaydi." Zayd unga: "Menga biror boshqa dinni tavsiya qilasizmi?" deb so'radi. Yahudiy olim: "Men faqat shuni bilamanki, inson hanif bo'lishi kerak" dedi. Zayd undan: "Hanif o'zi nima?" deb so'raganida u shunday dedi: "Ibrohimning dinidir. Hazrati Ibrohim na yahudiy edi, na nasroniy edi. U zot faqat yagona Alloh taologa ibodat qilar edi." So'ngra Zayd u yerdan chiqib bir nasroniy olim bilan uchrashdi. Undan ham xuddi shu narsalarni so'radilar. U dedi: "Bizning dinimizni hech qachon tutmang. Aks holda Alloh taoloning la'natiga uchraysiz." Zayd dedi: "Men Alloh taoloning la'natidan qochmoqdaman. Men Alloh taoloning la'nati va g'azabiga hech bardosh qila olmayman. Bunga qurbim yetmaydi." Zayd undan: "Siz menga biror dinni tavsiya qilasizmi?" deb so'radi. U dedi: "Men faqat shu narsani bilamanki, inson hanif bo'lsin." Zayd undan: "Hanif o'zi nima?" deb yana so'radi. U shunday dedi: "Ibrohimning dini. U zot na yahudiy edi, na nasroniy edi. U zot faqat yagona Xudoga ibodat qilar edi." Zayd Hazrati Ibrohim alayhissalom to'g'risidagi uning ko'z qarashini eshitib, u yerdan tashqariga chiqib, ikkala qo'lini ko'tarib: "Yo Allohim, men Ibrohim alayhissalomning dinidaman" dedi. Zayd ibn Amr payg'ambar sallallohu alayhi vasallam davrlarini ko'rdi, ammo u zot sallallohu alayhi vasallamga payg'ambarlik kelishidan oldin vafot etdi. Hazrat Omir ibn Robi roziyallohu anhu bunday hikoya qiladi. Zayd ibn Amr dinni izlab yurdi. U nasroniylik, yahudiylik, butparastlar hamda toshlarga sig'inishdan o'zining nafratini izhor etdi va o'z qavmiga qarshi chiqdi. Ota-bobolari ibodat qilgan butlarni tark etishni iroda qildi. U ular so'ygan narsalardan ham yemasdi. Bir marta u menga shunday dedi: "Ey Omir, qavmimdan ajrab
Ibrohim alayhissalom undan so'ng Ismoil alayhissalom ergashgan dinni haq deb bildim. Shuningdek men Ismoil alayhissalom avlodidan Abdumuttalib o'g'illaridan bo'lgan payg'ambar alayhissalom kelishini kutmoqdaman. Lekin sezishimcha unga ergashish menga nasib etmaydi. Shunday bo'lsa-da unga iymon keltiraman. Payg'ambar ekanini tasdiqlab guvohlik beraman. Agar o'sha kunlarga yetish senga nasib qilsa, mendan salom yetkazgin. Vaqti kelib musulmon bo'lganimdan so'ng Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga uning salomini yetkazdim. Uzr sallallohu alayhi vasallam alik qaytardilar hamda unga rahmat tilab, men uni jannatda etagini sudrab yurganini ko'rdim dedilar. Zayd ibn Amr o'zining muvahhid bo'lganidan faxrlanar edi. Hazrat Asma bint Abu Bakr roziyallohu anhu aytadi: Men Zayd ibn Amrning Ka'baga suyangan holda: "Ey Qurayshliklar, Allohga qasam, sizlarning orangizda mendan boshqa Ibrohim alayhissalom diniga ergashgan kishi yo'q" deb aytganini eshitganman. Zayd yosh qizlarni tiriklayin ko'mishga qat'iyan qarshi edi. Biron kishining o'z qizini o'ldirib yubormoqchi ekanini bilgan zohati, "To'xta, zinhor bunday qilma. Uni o'zim boqib olaman" deb qizni o'z qarmog'iga olardi. Ulg'ayganidan so'ng otasiga olib kelar va istasang uni senga qaytaraman, yo'q desang o'zim boqib olaman deb aytardi. Bu rivoyat Buxoriyda qayd etilgan. Bu ikkinchi rivoyat tarix kitobi Ustul G'abodan olingan. Asmo bint Abu Bakr roziyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Men Zayd ibn Amrni keksaygan paytda Ka'baga suyanib, Zaydning joni qo'lda bo'lgan zotga qasamki, mendan boshqa birontangiz Ibrohim alayhisalomning dinidan emassiz. Ey Allohim, agar qanday ibodat qilish senga sevimli ekanligini bilganimda, albatta o'shanday ibodat qilardim. Ammo men bu ibodatni bilmayman deyotganini ko'rganman. Shundan so'ng u peshonasini kaftiga qo'yib sajda qildilar. Said ibn Musayddan rivoyat qilinadi. Zayd ibn Amr Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga payg'ambarlik kelishidan 5 yil muqaddam vafot etgan. U vafot etganida men Ibrohimning dinidaman deb aytayotgan edi. Hazrat Said ibn Zaydning zikrida uning otasi ham zikr etiladi. O'g'liga islomdan topilgan maqom martaba hamda otasining ezgu amallari bois tarixda saqlanib qoldi. Shuning uchun men ham bu yerda zikr etdim. Bu rivoyatlar Buxoriyda naql etilgan. Shuning uchun men ham zikr etdim. Nima bo'lganda ham Hazrat Said ibn Zayd zikrini davom ettiraman. Bir marta Said ibn Zayd hamda Umar ibn Xattob roziyallohu anhu Zayd ibn Amr haqida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan so'rashdi. U zot sollallohu alayhi vasallam: Alloh Zayd ibn Amrni rahmatiga olsin. U Ibrohim alayhissalom dinida vafot etdi deya javob berdilar. O'sha ondan boshlab sahobalar Zaydni eslashgan vaqtlarida unga rahmat so'raydigan bo'lishdi. Yana bir boshqa rivoyatga ko'ra Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan Zayd ibn Amr to'g'risida so'ralganida u zot sallallohu alayhi vasallam: u qiyomat kunida yolg'iz o'z bir ummat bo'lib tiriladi dedilar. Oldin zikr etilgandek Hazrat Zayd ibn Zayd Hazrat Umarning pochchasi edi. Hazrat Zayd ibn Zaydning singlisi Atika bint Zayd Hazrat Umarga turmushga chiqdi. Hazrat Said ibn Zayd va uning zavjasi Hazrat Fatima bint Xattob islomning boshlanishida musulmon bo'lgan edilar. Ular
Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning Darul Arqamga kirishlaridan oldin iymon keltirgan edilar. Yuqorida zikr etilgandek, Hazrat Saidning zavjasi Hazrat Umarning islomni qabul qilishlariga sababchi bo'lgan. O'tgan safar bu voqeaning tafsilotlari Hazrati Xubbab ibn Ard zikrida taqdim etilgan. Biroq Hazrat Said zikrida ham uni qisqacha taqdim etib qo'yaman. Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib Sirat Xotamin Nabiyyin asarlarida shunday yozadilar. Hazrati Hamza islomni qabul qilganiga hali sanoqli kunlar bo'lgan ediki, Alloh taolo musulmonlarga yana bir shod-u xurramlikni ato etdi. Ya'ni eng ashaddiy dushman bo'lgan Hazrat Umar musulmon bo'ldi. Hazrat Umarning mizoji qattiqlik unsuri bor edi. Biroq islomga nisbatan bo'lgan dushmanlik uni yanada kuchaytirib yubordi. Islomni qabul qilishdan oldin Hazrat Umar kambag'al hamda nochor musulmonlarga ularning islomni qabul qilganlari tufayli qattiq azob uqubat yetkazardi. Ammo ularga azob uqubat beraverib, holdan toyganda va ularning islomdan qaytmayotganligini ko'rib, islom asoschisini umuman yo'q qilib yuborish niyatiga bordi. Bu o'y tug'ilgach, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni izlab qilichini olib uydan chiqdi. Yo'lda ketayotganida bir kishi uning yalang'och qilich olib ketayotganini ko'rib, "Umar, qayoqqa ketyapsan?" deya so'radi. "Men Muhammad sollallohu alayhi vasallamni o'ldirgani ketyapman", dedi. Hazrat Umar, "Haligi kishi sen Muhammadni o'ldirganingdan so'ng Banu Abdumannof senga yer yuzida tirik qolishingga imkon beradi deb o'ylaysanmi? Sen birinchi o'z qarindoshlaringdan xabar olchi. Sening singling va pochchang ham musulmon bo'lib qolgan." Hazrat Umar darhol orqasiga burilib, o'z singlisi Fotimaning uyiga yo'l oldi. Uyga yaqinlashgach, ichkaridan Qur'oni Karim tilovatini eshitib qoldi. Hazrat Xubbab ibn Ard Qur'onni xush ovoz bilan o'qiyotgan edi. Hazrat Umar bu ovozni eshitgach, yana jahli chiqdi. Shoshilib uyga kirdi. Ammo uning sharpasini sezib, Xubbab darhol bir joyga yashirinib oldi. Fotima esa Qur'onni Karim sahifalarini u yer bu yerga yashirib qo'ydi. Hazrat Umar ichkariga kirib, "Senlarning o'z diningdan qaytganliklaringni eshitdim", deya qichqirdi. Shundan so'ng o'z pochchasi Zayd ibn Zaydga tashlandi. Fotima o'z erini himoya qilish uchun oraga tushganda, u ham jarohatlandi. Biroq Fotima jasurlik bilan, "Ha Umar, biz musulmon bo'ldik. Nima qilsang qilaver. Biz islomdan voz kechmaymiz", dedi. Singlisining mardlarcha aytgan so'zini eshitib, ko'zi ochildi. Qarasa, singlisi qon bilan belangan. Bu manzara Hazrat Umar qalbiga bir o'zgacha ta'sir o'tkazdi. Hazrat Umar birpas sukut saqlab, so'ngra singlisiga shunday dedi: "Sen o'qib turgan sahifani menga ko'rsatchi." Fotima, "Yo'q, bermayman. Sen bu sahifalarni yirtib yuborasan", dedi. Hazrat Umar, "Yo'q, yirtmayman. Sizlarga qaytarib beraman. Menga ko'rsating", dedi. Fotima, "Sen nopoksan. Qur'oni Karimni pok holda ushlay olsan. Xullas, dastlab g'usl qilib ol, keyin senga beraman", dedi. Hazrat Umar g'usl qilib olgach, Fotima Qur'on sahifalarini chiqarib uning oldiga qo'yib qo'ydi. U uni ushlab qaraganida Toha surasining dastlabki oyatlari edi. Hazrat Umar quyidagi oyatlarni o'qiy boshladi. "Innani anallohu la ilaha illa ana fa'buduni va aqimus solata lidhikri inna as-sa'ata atiyatun akadu akhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a." Shubhasiz
faqat men Allohdirman. Mendan bo'lak birorta ma'bud yo'qdir. Bas menga ibodat qil va mening zikrim uchun namoz o'qi. Soat albatta kelguchidir. Ehtimol men uni yashirib turganman, toki har bir jon qilayotgan sayyi harakatlari uchun mukofotlansin degan oyatga yetib kelganida Hazrat Umarning ko'z pardasi yaraq etib ochildi. Ichidagi vijdon uyg'onib ketdi. Baxtiyor, bu kalom naqadar ajoyib va pok kalomdir, dedi. Hazrat Xubbob bu so'zlarni eshitgach, darhol tashqariga chiqib, Alloh taologa shukronalar keltirdi. Yana shunday dedi: bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning duolari natijasidir. Alloh taologa qasamki, men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning kecha, ey Alloh, Umar ibn al-Xattob yoki Amr ibn Hishom, ya'ni Abu Jahl ikkalasidan biri bilan islomni qo'llab-quvvatlagin deb duo qilayotganliklarini ko'rganman. Hazrat Umar uchun endi har bir lahza o'ta og'ir kechdi. Bu kalomni o'qib turib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning maqom martabalarini bilib olgach, u yerda o'tirish qiyin bo'layotgan edi. U Xubbobga dedi: men Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'tirgan joylariga yetakla. Hazrat Umar shu qadar shoshilayotgan ediki, hayajonlanganliklaridan qilichni ham qiniga solishni unutib qo'ydi. Qilichni yalang'och holda ushlab, u yoqqa yo'l oldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu paytda Arqam uyida istiqomat qilardilar. Chunonchi Xubbob u yerni ko'rsatib qo'ydi. Umar u yerga yetib borgach, eshikka qattiq dasta bera boshladi. Sahobalar eshik tirqillashidan Hazrat Umarning yalang'och qilich ko'tarib turganini ko'rib, eshikni ochishga biroz hayqishdi. Biroq Rasululloh sallallohu alayhi vasallam eshikni ochinglar dedilar. Hazrat Hamza ham u yerda mavjud bo'lgan edi. U ham eshikni ochinglar dedi. Yana dedi: agar u yaxshi niyat bilan kelgan bo'lsa, mayli. Yomon niyat bilan kelgan bo'lsa, o'zingning qiliching bilan kallasini olib tashlayman. Eshik ochib qo'yildi. Hazrat Umar yalang'och qilich olib ichkariga kirdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam olg'alab Hazrat Umar riddosining etagidan ushlab siltab: Umar, qaysi niyat bilan kelding? Allohga qasamki, sen Alloh taolo azobi uchun yaratilganga o'xshaysan, dedilar. Umar dedi: "Ya Rasululloh, men musulmon bo'lgani keldim." Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu so'zlarni eshitishi bilanoq jo'shqinlanib takbir aytdilar. Sahobalar ham baralla takbir aytdilar. Hattoki Makka tog'larida aks sado paydo bo'ldi. Demak, Hazrat Said Hazrat Umarning musulmon bo'lishiga sababchi bo'ldi. Hazrat Said ibn Zayd dastlabki muhojirlardan bo'lib Madinaga yetib borgach, Hazrat Abu Lubobning birodari Hazrat Rafa ibn Abdul Munzir uyida istiqomat qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Said ibn Zaydni Rafi ibn Malik bilan birodar tutuntirdilar. Boshqa bir rivoyatga ko'ra Ubay ibn Ka'b bilan birodar tutuntirdilar. Hazrat Said ibn Zayd Badr g'azotida ishtirok eta olmagan edi, biroq Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga o'ljadan ulush ajratganlar. Shuning uchun men ham barcha sahobalar qanaqa shaklda ham ishtirok etgan bo'lsalar va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularni Badr jangida qatnashgan sahobalar safiga qo'shib ulush ajratgan bo'lsalar, Badr jangida qatnashgan sahobalardan sanab zikr etmoqdaman. Uning Badr jangida qatnashmaganligi sababi Hazrati Talha ibn Ubaydulloh zikrida bayon etilgan. Demak, bu yerda ham bayon etish lozim. Shuning uchun taqdim etib qo'yaman. Aslida mazkur zikrga 2-3 oy bo'ldi. Shuning uchun ham
bu yerda aytib o'tish zarur. Hazrati Zayd ibn Zaydning Badr jangida ishtirok eta olmagani sababi shunday rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Quraysh karvonining Shomdan yo'lga chiqish vaqtini taxminlab o'zlari yo'lga chiqishdan 10 kun oldin Hazrat Talha ibn Ubaydulloh va Hazrat Said ibn Zaydni karvon borasida xabar olgani jo'natdilar. Ular ikkalasi yo'lga chiqqach, Xuro nomli joyga yetib borib, joylashib oldilar. Hattoki karvon ular oldidan o'tib ketdi. Xuro Qizil dengiz sohili yaqinidagi bir joydir. Hijoz va Shom o'rtasida qatnaydigan karvonlar bu yerdan o'tardi. Qisqasi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga Hazrat Talha hamda Hazrat Saidning qaytib kelishidan oldin karvon to'g'risida xabar yetib keldi. U zot sallallohu alayhi vasallam o'z sahobalarini chaqirib, Quraysh karvonini mo'ljallab yo'lga chiqdilar. Ammo karvon esa bir boshqa yo'l bilan tezda chiqib ketdi. Karvonliklar qidiruvchilaridan saqlanish uchun kunu-tuni yo'l bosib turishdi. Hazrat Talha ibn Ubaydulloh va Hazrat Said ibn Zayd Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga karvon to'g'risida xabar berish uchun Madinaga yo'l oldilar. Ular ikkalasining Uzor sallallohu alayhi vasallam Badr g'azoti uchun chiqib ketganliklari to'g'risida xabari yo'q edi. Ular Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Badrda Quraysh lashkari bilan jang qilgan kuni Madinaga yetib bordilar. Ular ikkalasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam huzurlarida hozir bo'lishi uchun Madinadan yo'lga chiqdilar. Ammo ular Uzor sallallohu alayhi vasallamning Badrdan qaytib kelayotganliklarida Tarbonda uchrashdilar. Tarbon Madinadan 19 mil uzoqlikda joylashgan bir vodiydir. Bu vodiyda ko'p sonda chuchuk suv quduqlari bor. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Badr g'azoti uchun ketayotganlarida shu yer joylashgan edilar. Hazrat Talha va Hazrat Said jangda ishtirok etolmaganlar. Ammo Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Badr o'ljasidan ularga ulush ajratdilar va ular ikkalasi Badr jangida ishtirok etganlardan sanaladilar. Hazrat Said ibn Zayd Ashari mubashara, ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularning tirikligidayoq jannat bashoratlarini bergan 10 ta sahobalardan bo'lgan. Hazrat Abdurrahman ibn Avfdan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abu Bakr, Umar, Usmon, Ali, Talha, Zubayr, Abdurrahman, Said ibn Abu Waqqas, Said ibn Zayd va Abu Ubayda ibn al-Jarrohlardan har birining nomini tilga olib, ular jannatiydir dedilar. Hazrat Said ibn Zayd rivoyat qilib shunday deydi: Men 9 kishining ular jannatiy bo'lganlari borasida guvohlik beraman. Agar 10-kishi to'g'risida ham o'shanday guvohlik bersam, gunohkor bo'lmayman. Unga bu qanday bo'lishi mumkin? Deyilganida u shunday dedi: Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga Hiro tog'ida bo'lganimizda u qimirlay boshladi. Shunda u zot sallallohu alayhi vasallam: To'xta ey Hiro, ustingda bir payg'ambar yo siddiq yo shohiddan bo'lak hech kim yo'q dedilar. Hazrat Saiddan ularning kim ekanligi so'ralganida u shunday dedi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abu Bakr, Umar, Usmon, Ali, Talha, Zubayr, Sa'ad va Abdurrahmon ibn Avfdirlar. Bu kishilar 9 ta 10-chisi kim deya so'ralganida u biroz sukut saqlab, so'ngra 10-chisi menman dedi. Said ibn Jubayr rivoyat qilib shunday deydi: Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar, Hazrat Usmon, Hazrat Ali, Hazrat Talha, Hazrat Ubayr, Hazrat Sa'ad, Hazrat Abdurrahmon va Hazrat Said ibn Zayd jang maydonida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldilarida bo'lishardi. Ya'ni u zot sallallohu alayhi vasallamni himoya qilardilar
namozda esa u zotning orqalarida turishardi. Hakim ibn Muhammad o'z otasidan rivoyat qilib shunday deydi: u Hazrat Said ibn Zaydning uzugida Qur'oni Karim oyati bitilganini ko'rgan. Hazrat Umar xalifalik davrlarida Shomga yurish qilganida Hazrat Said ibn Zayd Hazrat Abu Ubaydaning qo'li ostida piyoda askarlarning qo'mondoni etib tayyorlangan. Damashqni muhosara qilganda va Yarmuk jangida ko'zga ko'rinarli shijoat hamda mardlikni ko'rsatgan. Jang mobaynida Hazrat Said ibn Zayd Damashqqa hokim etib tayinlanadi. Biroq u kishi sizlar jihad qilsangiz-u, men esa undan mahrum qolsam, men bunday qilolmayman. Shuning uchun ushbu maktub yetib borishi bilanoq mening o'rnimga boshqa birovni tayinlab qo'yingsiz, deya Hazrati Ubaydga xat yozdi. Hazrati Abu Ubayda majburan Yazid ibn Abu Sufaynni jo'natib qo'ydi. Hazrat Said ibn Zayd yana jangda ishtirok etdi. Hazrat Said ibn Zayd ko'z oldida ko'p inqiloblar yuz bergan hamda ko'plab fuqarolar urushi bo'lgan. Biroq u kishi o'zining taqvosi hamda solihligi bois bu nizolarda doimo yiroq bo'lib turdi. Shuningdek, birov haqida qanaqa ko'z qarashda bo'lsa, uni ham hech taraddudlanmay bildirib turgan. Hazrat Usmon shahid bo'lganlarida Kufadagi masjidda sizlar Hazrat Usmon bilan bo'lgan munosabatingizdan Uhud tog'i ham titrab qolsa ajab emas deb aytar edi. Shuningdek, bir kuni Kufadagi Jami masjidida Mughiri ibn Shuba Hazrat Alini yomon so'zlar bilan tilga olganida Hazrat Said ibn Zayd: ey Mughiri ibn Shuba, ey Mughayra ibn Shuba, ey Mughayra ibn Shuba, men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning falon 10 kishi jannatda bo'ldilar deb marhamat qilganlarini eshitganman. Ulardan biri Hazrat Ali edi, dedi. Hazrat Said ibn Zayd duolari mustajob bo'lguvchi kishi edi. Bir marta unga birovning yerini tortib olgan deya tuhmat qilindi. Uning tafsilotlari quyidagicha: Avvod bint Uvays Said ibn Zayd yerimni bir qismini o'z yeriga qo'shib oldi deya da'vo qildi. Musulmonlar orasida bu gapni tinmay qaytargan. U ayol Madina valisi Marvon ibn Hokimga arz qildi. Marvon bu masalani hal qilish uchun Said ibn Zayd roziyallohu anhu ning oldiga bir necha kishini yubordi. Unga bu juda og'ir botdi va ularga shunday dedi: men bu ayolga zulm qilyapti deb o'ylaysizlarmi? Qanday qilib unga zulm qilaman? Axir men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning kim bir qarich yerni zulm bilan egallasa, qiyomat kuni bo'yniga 7 qavat yer tavqi la'nat qilib osiladi deganliklarini eshitganman. Yo Alloh, ayol meni zulm qildi deb da'vo qilyapti. Agar yolg'onchi bo'lsa, uning ko'zini ko'r qil. Men bilan talashayotgan yerdagi quduqqa uni uloqtir. O'zing unga zulm qilmaganimni ko'rsatadigan hujjat zohir qil. Oradan ko'p o'tmay ayol ko'r bo'lib qoldi va o'sha yerni aylanib yurganida quduqqa qulab tushdi. Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhu deydi: biz yoshligimizda biror inson boshqasi bilan urushib qolsa, Alloh seni arvoni ko'r qilganidek ko'r qilsin deganini eshitardik. Hazrat Said ibn Zayd 50 yoki 51 hijriy yili taxminan 70 yoshida juma kuni vafot etdi. Ba'zi rivoyatlarga ko'ra vafot payti yoshi 70 dan oshiqroq edi. Madinaga yaqin Aqiq nomli joyda uning doimiy boshpanasi bo'lgan. Aqiq nomli Arab jazirasida
bir necha vodiylar bor. Ulardan eng dong taragan vodiy Madinaning janubiy g'arbidan shimolgacha cho'zilgan Aqiq vodiysidir. Unga Madinai Munavvaraning barcha vodiylari kelib qo'shiladi. Qisqasi, Hazrat Abdulloh ibn Umar juma namoziga tayyorgarlik ko'rayotgan paytda Said ibn Zaydning vafoti xabarini eshitadi. U xabar eshitishi bilanoq jumaga bormay Aqiqqa qarab jo'nab ketadi. Hazrat Said jasadini Hazrat Said ibn Abi Waqqos g'usl qildirdi. Odamlar uning mayitini yelkalarida ko'tarib Madinaga olib kelishdi. Hazrat Abdulloh ibn Umar uning janoza namozini o'qidilar va so'ngra u Madinada dafn etildi. Boshqa bir rivoyatga ko'ra, Hazrat Abdulloh ibn Umar Hazrat Said ibn Zaydning vafot etgan to'g'risida eshitganida jumaga tayyorlanayotgan edi. Biroq u jumaga bormay u yoqqa ketib qoldi. Jasadni yuvib, mushki anbar sepdi va uning janoza namozini o'qib chiqdi. Oysha bint Said rivoyat qilib shunday deydi: Hazrat Said ibn Zaydni Sa'd ibn Abu Waqqos g'usl qildirdi. Mushkin anbar sepdi. So'ngra uyiga qaytib kelib, o'zi ham g'usl qildi. Uydan chiqayotganida men Hazrat Said ibn Zaydni g'usl qildirganim bois g'usl qilmadim, balki issiqlik tufayli g'usl qildim, dedi. Hazrat Said ibn Zaydning janoza namozini Hazrat Abdulloh ibn Umar o'tgan. Hazrat Said ibn Abi Waqqos va Hazrat Abdulloh ibn Umar uning jasadini laxtga qo'yishi uchun qabrga tushdilar. Hazrat Said ibn Zayd turli vaqtlarda 10 nafar ayolga uylangan. Bu zavjalaridan 13 ta o'g'il va 19 ta qiz ko'rgan. Men zikr qiladigan navbatdagi sahobaning nomi Hazrat Abdurrahman ibn Avfdir. Uni qisqacha zikr etaman. Hazrat Abdurrahman ibn Avfning johiliya davridagi nomi Abdu Amr bo'lgan. Boshqa bir rivoyatga ko'ra nomi Abdul Kaaba bo'lgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uni Abdurrahmon deb nomladilar. Hazrat Abdurrahmon Banu Zuhro ibn Kilob qabilasidan bo'lgan. Sahla bint Osim rivoyat qilib deydi: Hazrat Abdurrahman ibn Avf rangi oq, chiroyli ko'zli, kipriklari uzun, baland burunli, yuqoridagi oldi tishlari uzun edi. Sochlari quloqlaridan tushib turardi. Bo'yni uzun, kaftlari baquvvat va barmoqlari yo'g'onroq edi. Ibrohim o'z otasidan rivoyat qilib shunday deydi: Hazrat Abdurrahman uzun bo'yli, rangi qizg'ish, oq, xushbo'ycham, terisi yumshoq, xinnadan foydalanmas edi. Bir oyog'i oqsoq edi. Zero Uhud jangi kuni haq yo'lda jarohatlangan edi. Hazrat Abdurrahman ibn Avf tirikligidayoq jannat xushxabari berilgan 10 sahobalardan biri bo'lgan. Hazrat Abdurrahman Hazrat Umar roziyallohu anhu xalifaligini saylash uchun tuzgan 6 kishilik qo'mita a'zosi bo'lgan. Hazrat Umar roziyallohu anhu bu kishilarning barchasidan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'z vafotlari paytida rozi edilar, dedilar. Hazrat Abdurrahman ibn Avf fil voqeasi yilidan 10 yil o'tib tavallud topgan. Hazrat Abdurrahman ibn Avf dastlab iymon keltirgan 8 kishining biri bo'lgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Arqom uyga kirishidan oldin Hazrat Abdurrahman ibn Avf Hazrat Abu Bakrning targ'ibot natijasida islomni qabul qilib bo'lgan edi. U zot Habashiston tomon qilingan ikkala hijratda qatnashgan. Sahih Buxoriyda Hazrat Abdurrahmondan rivoyat qilinadi: Biz Madinaga kelganimizda janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam meni Sa'd ibn Robi bilan aka-uka tutuntirib qo'ydilar. Sa'd ibn Robi menga:
men ansoriylarning ichida eng boyman. Sizga mol va dunyoyimning teng yarmini beraman. Ikkita xotinimning qay biri ma'qul bo'lsa, o'sha sizniki bo'lsin. Iddasi tugaganidan keyin unga uylanavering deb aytdi. Shunda Hazrat Abdurrahmon: Alloh taolo sizga ahli ayolingiz va mol va dunyoyingizga baraka bersin. Menga bozorni ko'rsatsangiz dedi. U kishiga qaynoqu bozorni ko'rsatishdi. So'ng Hazrat Abdurrahmon ertasi kuni ertalab o'sha bozorga borib, ozgina pishloq va sari yog' xarid qildi. Bir necha kundan keyin Janob Rasululloh u kishini uchratib qoldilar. Qo'lida bir sariq narsani dog'i borligini ko'rib, "Ey Abdurrahmon, ahvoling qanday?" dedilar. Hazrat Abdurrahmon: "Bir ansoriy ayolga uylandim" dedi. Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Mahriga nima berding?" deb so'radilar. Hazrat Abdurrahmon: "Danakdek oltin" dedi. Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Bitta qo'y so'yib bo'lsa ham to'y qilgin" dedilar. Hazrat Abdurrahmon deydi: "Biror toshni ko'tarsam ham tagidan albatta yo tilla yo kumush topardim." Ya'ni Alloh taolo uning tijoratini shu qadar barakali qilgan edi. Hazrat Abdurrahmon ibn Avf Uhud, Badr va boshqa barcha g'azotlarda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga ishtirok etgan. Badr jangidagi bir voqeani bayon etib, Hazrat Abdurrahmon ibn Avf shunday dedi: "Badr kuni safda edim. Unga so'l tomonga nazar tashladim. Qarasam, ikki tomonimda ikkita yoshgina o'spirimlar turibdi. Men ularning o'rtasiga tushib qolganim uchun xotirjam bo'lmadim. Shunda ulardan bir ikkinchisiga bildirmay menga past tovushda: 'Amaki, menga Abu Jahlni ko'rsatsangiz' dedi. Men: 'Ey jiyan, uni nima qilasan?' deb so'radim. Aytishlaricha u Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni haqoratlab so'kar emish. Jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, agar uni ko'rsam, to ikkimizdan birimiz o'lmagunimizgacha uni qo'ymayman" dedi. Men unga bu shijoatidan ajablandim. Shunda ikkinchisi boshqa yog'imdan turtib ayni shu gapni takrorladi. Odamlar ichida yurgan Abu Jahlga ko'zim tushishi bilan u ikkisiga ko'rsatib qo'ydim. "Sizlar so'ragan kishi ana shu bo'ladi" dedim. Shunda ular u tomon intilishdi va qilichlari bilan urib uni o'ldirishdi. So'ng Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yonlariga borishdi. U zot sallallohu alayhi vasallam: "Uni qay biringiz o'ldirdingiz?" deb so'radilar. Ikkalasi ham "Men o'ldirdim" deb javob berdi. "Qilichlaringizni artdingizmi?" deb so'radilar. "Yo'q" deyishdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularning qilichlariga nazar solib: "To'g'ri, uni ikkalangiz o'ldiribsiz" dedilar. Jangdan so'ng Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abu Jahlning narsalarini Muaz ibn Amr ibn Jamuhga o'lja qilib berishga qaror qildilar. Haligi ikki o'spirimning biri Muaz ibn Amr ibn Jamuh, ikkinchisi Muaz ibn Afro edi. Bu Buxoriyda rivoyat qilingan. Abu Jahlni qatl etishga tegishli voqeaga oldin ham izoh berilgan. Uni yana aytib o'taman. Ba'zi rivoyatlar bo'yicha Afroning ikki o'g'li Muvavvaz va Muaz Abu Jahlni o'limiga yaqinlashtirilgan edilar. Keyinchalik Hazrat Abdulloh ibn Mas'ud uning boshini kesgan edi. Imom ibn Hajraning fikricha Muaz ibn Amr va Muaz ibn Afrodan so'ng Muavvaz ibn Afro ham unga qilich urgan bo'lsa kerak. Bu izoh Fathul Boriyda qayd etilgan. Ushbu voqeani bayon etayotib Hazrat Muslim Ma'ud radhiyallohu anhu shunday dedilar: Abu Jahl Makkadagi barcha oilalarning boshlig'i hamda kofirlar lashkarlarining qo'mondoni edi. Hazrati Abdurrahmon ibn Avfdek tajribali qo'mondon deydi. Abu Jahl Badr jangida o'z askarlarini saflalarini tizganida men o'ng, so'ng tomonimga, ikkala tomonimga qarasam,
ikkita ansoriylardan bo'lgan o'spirim yosh bolalarni ko'rdim. Ular ikkalasi 15 yashar edilar. Men ularni ko'rgach, bugun qalbimni tinchlantiradigan fursat topolmaydim deb o'yladim. Vaqtga qarshi ikki tajribasiz yosh ansoriy bola mening atrofimda turishibdi. Ular menga nima ekanligini bilishmaydi. Hazrat Abdurahmon davom etib deydi: Men hali ana shu o'y tashvishda edimki, o'ng tomonimdan birov meni turtkikladi. Men o'ng tomonimdagi bola biror narsa demoqchi bo'lyapti deb unga yuzlansam, u shunday dedi: Amaki, biroz inkayib gapimni eshitsangiz, men qulog'ingizga bir narsani aytmoqchiman, toki sherigim uni eshitib qolmasin. Men qulog'imni unga yaqin tutsam, u: Amaki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aziyat yetkazadigan Abu Jahl qayerda? Men uni o'ldirishni istayman, dedi. Bu bola hali gapni tugatmagan edi. Chap tomonimdan ikkinchisi men turtdi. U tomonga inkaysam, u ham xuddi ana shunday Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aziyat yetkazgan Abu Jahl qayerda? Men uni o'ldirmoqchiman, dedi. Hazrat Abdurahmon ibn Avf deydi: Men tajribali askar bo'lganimga qaramay, lashkar qo'mondoni tajribali askarlar qurshovida turgan Abu Jahlni o'ldirish kabi xayol ham surolmasdim. Men barmoq ishoram bilan ikkala bolaga, haligi dubug'ul hamda zirhaga o'ranib olgan va oldida dovyurak askarlar qilichlari bilan turgan kishi Abu Jahldir dedim. Mening maqsadim sizlarday tajribasiz yosh bolalar qo'lidan bu narsa kelmaydi deb aytish edi. Hazrat Abdurahmon deydi: Men ishora qilgan barmog'imni tushirmagan ham edimki, lochin chumchuqi hujum qilgani kabi ikkala yosh ansoriy bola kofirlar saflarini yorib Abu Jahl tomon yugurib boshlashdi. Abu Jahl oldida o'g'li Ikroma turgan edi. U nihoyatda botir hamda tajribali askar edi. Biroq ansoriy bolalar shunchalik tezlik bilan borishdiki, ularning maqsadi, muddosini hech kim anglay olmadi. Ular ko'z ochib yumgungacha kofirlar saflarini yorib qo'riqchilarga yetib borishdi. Uning qo'riqlab turgan qo'riqchilari o'z qilichlarini boshqara ololmadilar. Faqat bitta qo'riqchi qilichini qimirlata oldi. Natijada bir ansoriy bolaning qo'li kesildi. Ammo jon berishi oson tuyulgan kishilarga qo'lining kesilishi g'ov bo'la olmasdi. Tog'dan harsang tosh qulaganidek ikkala bola qo'riqchilarni itarib Abu Jahlni qulatishdi. Jang boshlanishidan oldinoq kofirlar qo'mondonini yiqitib qo'yishdi. Hazrat Abdulloh ibn Mas'ud deydi: Men jangning oxirgi lahzalarida Abu Jahl o'lim talafasasida yotgan joyga yetib bordim. Men undan ahvolini so'rasam, u shunday dedi: Men nihoyatda afsus nadomatda o'lmoqdaman. Zero o'lish unchalik og'ir narsa emas. Biroq afsus nadomatim shuki, Ansoriyning ikki bolakayi meni o'ldirdi. Makkaliklar ansoriylarni o'ta haqir deb hisoblashdilar. Shuning uchun u afsus bilan buni zikr etdi. So'ngra Hazrat Abdulloh ibn Mas'udga dedi: Men qattiq afsuslandim. Menga mehribonlik qilib qilich bilan o'ldirib qo'y, biroq bo'ynimni uzoqroq kessang, zero qo'mondonning bo'yni uzunroq kesiladi. Hazrat Abdulloh ibn Mas'ud uning meni o'ldir degan gapiga quloq soldi, ammo bo'ynini jag'ining tagidan kesdi va uning bo'ynim uzoqroq kesilsin degan xohishini amalga oshirmadi.
Hazrat Muslim Ma'ud roziyallohu anhu bu voqeani yosh bolalarning payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga nisbatan mehr muhabbatlari hamda u zot sollallohu alayhi vasallam dushmanlaridan o'ch olishi mavzusi ostida aytib berganlar. Bu voqea oldin ham 1-2 marta bayon etilgan. Demak, sahobalarning Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga nisbatan ishq va muhabbatlari ana shunday edi. Ular qurbonliklar qilishgan, o'z jonlarini ham ayamaganlar. Hazrati Abdurrahmon ibn Avfning qolgan zikrini kelgusida aytib beraman inshaalloh. Zikr jo hai baki inshaalloh आइंदा करूंगा. अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.